Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. My House'ni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumanida Choyxona salonida joylashgan 3 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Bino 2 ta uyimdan iborat, 5 ta xona, 2 ta sanuzel bor. Binoning umumiy kvadraturasi 320 kvadrat metr. Ko'rib turgan joyingizda darvozaxona, 2 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Zelenoy zonaga ham kattagina joy ajratilgan. 300 hovlidan biri 6-siga imorat tushgan. Har bitta qavat 160 kvadrat metrdan. Uy ichiga kirib kelganimizda kirishimiz bilan kattagina hol. Ya'ni zal o'rnida foydalansa bo'ladigan joy. Bu joyda birinchi qavat uchun spalniya komnata bor, sanuzel joylashgan. Bu joyda oshxona. Oshxonaning razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Umumiy kvadraturasi 40 kvadrat metr. Patalok balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu joyda kladovka qoldirilgan va katyo ham shu joyda o'rnatilgan. Boiler va 2 ta duxkontorni katyo. Birinchi qavatdagi sanuzelda ko'rinishi. Spalniya razmeri uzunasiga 6 va eniga 4 metr tashkil qiladi. Bola uxlayotganligi sababli bu joyga kirmayman. Mana endi 2-chi qavatga ko'tarilamiz. 2-chi qavatda 3-ta xona joylashgan. Mana xonalarni joylash tartibi. Bu joyda 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bor. Uy egalari bu xonani 2-chi qavat uchun zal sifatida foydalanishadi. Oilaviy sharoitga qarab bu xonani spalniya komnata qilib foydalansa ham ma'qul bo'ladi. Polni uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda yana bitta kichikroq xonaga o'tiladi. Bu joyi bolalar uchun igravoy xona qilib foydalanishadi. Bolalar uchun ajratilgan 2-chi spalniya komnata. Va bu xonadan ham xuddi hozir ko'rsatgan spalniya komnataga o'xshab igravoy xonaga o'tsa bo'ladigan joyi bor. Demak bu uy Mirzo Ulug'bek tumani Choyxona salonida joylashgan. 3 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy binoni umumiy kvadraturasi 320 kvadrat metr, 5 ta xona, 2 ta sanuzeldan iborat. Bu uyga qiziqganlar bo'lsa, 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.